Qo'qonlik bloger kelin tanlovi Ismoil aka Nazarov bo'ldilar. Bundan 7 oy muqaddam bariatriya amaliyotini bajargandik. 81 kilo vazn bilan kirgan edik, bo'ylari 1,43 edi. Hozirgi kunda 7 oy ichida 30 kilo vazn yo'qotdik va shu ko'rinishda kelib turibdilar. Hamma yog'im zo'r ishlayapti ekan, alhamdulillah. Jigarlarimda yog'lar bor edi. Hammasi ketibdi. Hozirgi holatimdan juda ham qoniqyapman. Vitamin, mikroelementlar va organizmda sochlar to'kilishini oldini olish, chiroyli sog'lom ozish, terilarni tortilib osilmasdan ozishingizga yordam beradigan bu dorilarimiz. Bu vitaminlarni to'xtatganim yo'q. Ko'ryapmizki, sizni holatingiz hozirgi holatda sog'lom insonni holati. O'shaning uchun shu sog'liqni doim ushlab yurasiz. Ismoil aka man uchun eng профессиональный doktor Toshkent bo'yicha. Man o'zim Ismoil akaga ishonganman. Ko'pchilik mandan operatsiya haqida so'rashadi. Mandan emas, bemalol Ismoil akaga kelib, Ismoil akadan konsultatsiya olib, ulardan operatsiya haqida so'rashlari mumkin. Man o'zimni shu klinikaga ishonib, Ismoil akaga ishonganman, adashmaganman. Alhamdulillah, rahmat, sog' bo'linglar. Doim.